Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun yana bitta joyda ishimizni tugatdik. Bo'yi 180, eshikni balandligi 270. Berenani общий uzunligi 10 metr. 8 million 500 ming bo'ldi. Bir qavat oynak, oq profil. Hozir eshiklarni ham borib ochib ko'ramiz. Keyin mana shu akamiz uyiga arzon eshik deraza qo'ydi.